Yilning 30-may kuni Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanining hamkorlik mahalla rais xonadoniga mazkur mahallada istiqomat qiluvchi fuqaro mast holda bostirib kirib, mahalla raisi va uyda bo'lgan oila a'zolarining tinchligini buzib, janjal ko'targan. Shundan so'ng mahalla raisi profilaktik inspektorga qo'ng'iroq qilib, bu fuqaroni zudlik bilan tinchlantirishini so'ragan. Profilaktik inspektor yetib kelgach esa mast holda bo'lgan fuqaro voqea joyidan qochib ketgan. Biroz vaqt o'tgach esa inspektor profilaktik suhbat olib borish maqsadida tartib buzar fuqaroning xonadoniga borgan, ammo xonadon egasi inspektorga bolta bilan hujum qilgan. Fuqaroni uyiga bordi. Fuqaroni uyiga borib, to'satdan yalashib turgan edim. Birdan bolta bilan tashlanib qoldi. O'zimni himoya qildim. Qo'limni qo'yib, darib yerga anon qildim. Qo'limni buklab yotqizdim, boltani olib otdim tashqari. Issiqlikda qo'lim kesgan ekan, bilganim yo'qki qon oqtdi. Kira riski uydan chiqib ketdimmi? Shifoxonaga olib kelingan vaqtda bemorning ahvoli qay holatda bo'lgan? Ushbu savolimiz bilan biz shifokorga yuzlandik. Kelgan paytda ancha qon yo'qotib, o'zini bilmagan holda voqea joyidagi fuqarolarning yordami kuzatuv ostida uzun tibbiyot birlashmasini jarohat punktiga yetkazib kelishgan. Ko'rilganda holati ancha o'rtacha og'irlikda, ko'rilganda qon bosimlari ancha tushgan, bemor tekshirilganda bu olingan jarohatlar hisobida ancha qon yo'qotish kuzatiladi va olingan jarohatlari ochib ko'rilgan paytida chap qo'l bilak kaft bo'g'imining ichki va yonbosh sohalarida chopilgan katta miqdordagi yarasi bor. Yaralarning chuqurligi tirsak suyagi gacha borib, tirsak suyagida ham ochiq sinish kuzatiladi. Bu fuqaro doimiy ravishda spirtli ichimlik iste'mol qilib, bir muammo yuzaga keltiradi. Bu holat yangilik emas, deya ta'kidladi mahalla raisi. Juda ham ichuvchi. Har 3-4 kunga ko'chaga shunaqa ishlarni qiladi. Oilasida bitta nogiron bor. Nogiron to'shakda yotibdi. Shunga qaragin desa qaramaydi. O'sha nogironning pulini oladi, bolalar pulini oladi. U bolalarga qaragani uchun xotini ham pul oladi. Ana shuni ichib yuraveradi. A buni yur bir nogironlik uyiga olib boray desa, menga qarab ot qo'yib ketadi. Sen boqayapsanmi? U bu degan gunohlar qiladi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Sariosiyo tumani prokuraturasi tomonidan tegishli moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi shaxs protsessual tartibda qamoqqa olingan. Abror Mamarahimov, Azimbek Rahmatullayev, Ovoz informatsion dasturi uchun Surxondaryo.